keksayib qolgan ammasidan xabar olish maqsadida uning uyiga kelgan Dilnoza ochiq turgan darvoza ro'parasida turgancha qotib qoldi. Chunki ko'rinib turgan hovli sahnadagi manzara uni hayron qoldirgan edi. Soch-soqollari oppoq, kiyimlari ham shu tusdagi qandaydir chol. Devor bo'ylab tortilgan arqonni ushlab, o'xista qadam bosgancha hovlining narigi burchagidagi hojatxonaga qarab ketayotgandi. Chol ko'zi ojiz shekilli, har qadamini ehtiyot bo'lib bosayotgandi. Kim bo'ldi ekan bu chol? Ko'zi ko'rmaydimi deyman? Ammamning uylarida nima qilib yuribdi ekan? Xayolidan kechirdi u. Kasbi jurnalist bo'lgani uchunmi? Bu chol Dilnozani qiziqtirib qolgandi. Assalomu alaykum Dilnoza opa. Dabdurustdan yangragan bu ovoz uni orqaga o'girilib qarashga majbur qildi. Ammasining nevaralaridan biri, 10-12 yoshlardagi Anvarjon unga qarab jilmayib turardi. Dilnoza u bilan salomlashib, yuzidan o'pdi-da, qovun va shirinliklar solingan selofan paketni qo'liga tutqazdi. "Nega bu yerda turibsiz, Dilnoza opa? Yuring, uyga kiramiz. Buvijonim uydalar." degancha yo'l boshlagan Anvarjonga ergashgan Dilnozaning xayoli haliyam unga notanish bo'lgan cholda edi. Hovlida yurgan ammasi Dilnozani ko'rib quvonib ketdi. Yosh ayol salom berdi-yu, bir zumda o'zini ammasining issiq quchog'ida ko'rdi. "Iye, Dilnozjon qizim, xush kelibsan. Anchadan buyon ko'rinmay ketdinga. Bolalaring, kuyov yaxshimi? Onang, singillaring sog'-salomatmi?" so'rashga ketdi ammasi. "O'zing ishlaring bilan charchamay yuribsanmi? Nega kuyovni, bolalaringni olib kelmading?" "Rahmat, ammajon. O'zingiz yaxshimisiz? Kechiring, o'z tashvishlarim bilan bo'lib kela olmadim anchadan beri." Dilnoza shunday deb hijolatomuz jilmayib qo'ydi. "Kuyovingiz ishda, bolalar maktabda. O'zim bir xabar olib ketay dedim-da sizdan. Bugun shanba dam olish kuni kelmasam, keyin yana vaqt ajrata olmaymanmi dedim-da, ammajon." "Yaxshi qilibsan, qizim. Yur mehmonxonaga." Ammasi unga yo'l boshladi. "Anvarjon, onangni chaqirib yubor, bolajonim. Dinnoz opam keldilar. Buvimga qararkansiz degin, xo'pmi?" Ular hovlining to'rida joylashgan mehmonxonaga qarab yurisharkan, Dilnozaning ko'zi yana haligi cholga tushdi. Chol endi arqonni ushlagancha hovlining o'rtarog'ida joylashgan xonaga qarab kelayotgandi. Uning allaqayeridir, rahmatli pochchasi Orif akaga o'xshab ketardi. "Ammajon, bu kishi kim?" deb so'radi Dilnoza. "Iya, qizim, tanimadingmi? Bu kishi rahmatli pochchangning akalari Olim bobo bo'ladilar-ku. Qariyb yarim yildan beri biz bilan yashayaptilar." Dilnozaning birdan yodiga tushdi. Bolalik yillarida ammasining uyida bo'lgan to'y ma'rakalarida Toshkentda yashaydigan bu amakini ko'p ko'rgan. Yanglishmasa, uning Halimjon degan Dilnoza tengi o'g'li bor edi. "Ha, ammajon, bo'ldi, esladim. Halimjon degan o'g'illari bor edi-ya, yanglishmasam. Qaynakangiz nima qilib yuribdilar bu yerda?" Dilnoza dilidagi savol tiliga chiqqanini sezmay qoldi. "Mehmon bo'lib kelganlarmi?" "Eh, qizim, eshitsang hayron qolasan. Bu odamning boshidan o'tganlarini gapirib bersam, yur, yaxshisi qaynakamning xonalariga kira qolamiz. O'zlari bilan bir suhbatlashsang, ancha ko'ngillari yoziladi." Ammasi hozirgina chol kirib ketgan eshikka qarab yurarkan, oshxona tarafga qarab sal balandroq ovozda, "Kelin mullo, biz amaki bobongizning xonalariga kirdik. Non choyingizni shu yerga keltira qoling," dedi. Dilnoza ammasining orqasidan ergashib xonaga kirdi. Chog'roq qino xonadagi qip-qizil gilam ustiga toza ko'rpachalar to'shalgan, xontaxta va divan qo'yilgan. Haligi chol bo'lsa divan ustida o'tirardi. Eshik ochilib yopilganida u joyidan bir qo'zg'alib qo'ydi. Ammasi esa Dilnozaga, "Kelaver," deganday imo qilib, "Akamullo, yaxshi o'tiribsizmi? Dilnoz jiyanim kelgandi. Sizni yoningizga olib kirdim," dedi. Dilnoza biroz o'ng'aysizlanib, "Assalomu alaykum amaki, yaxshimisiz?" deya salom berdi. "Va alaykum salom qizim.
Sen Axtamboyning jurnalist qizi sana. Adashmasam gazetada ishlaysan shundaymi? Olim boboning ovozi tetik edi. O'zim ammangdan iltimos qilgandim. Agar shu qiz kelsa meni bir uchrashtiring deb. Yaxshi yuribsanmi? Uyingdagilar yaxshimi? Dilnoza ham olim bobo bilan so'rasharkan, xayolidan nima uchun men bilan ko'rishmoqchi bo'lgan ekanlar degan savol kechdi. Shu payt ammasining kelini Dinara patnisda shirinliklar, choy va dasturxon ko'tarib kirib, suhbat bir zumga uzildi. Dinara qo'lidagi narsalarini xontaxta ustiga chiroyli qilib joylashtirish asnosida Dilnoza bilan samimiy ko'rishib, so'rashib chiqib ketdi. "Men senga o'z taqdirim haqida gapirib bermoqchi edim, qizim," dedi dasturxon boshiga kelib o'tirgan o'lim bobo qo'lidagi piyoladan choy xo'plarkan. "Ehtimol, mening taqdirim kimlargadir ibrat bo'lar." Hech bir gap qo'shmay o'tirgan ammasi Dilnozaga ma'noli nigoh tashlab qo'ydi. Bundan Dilnozaning qiziqishi battar ortib, o'lim boboning og'ziga tikildi. "Bilasanmi, men ko'p yillar o'zimizdagi paxta tozalash zavodida bosh hisobchi bo'lib ishladim," deya gap boshladi o'lim bobo. "O'sha paytlarda topish tutishim yaxshi. Oilam, uy joyim, bir-biridan shirin 3 nafar qizim bor edi. Ammo yoshim 30 dan oshganda noshukur, nonkur odamning ishini qildim." "Ha, akamullo, endi o'zingizni ko'p qiynamang," dedi ammasi qaynakasiga achinish bilan qarab. "Avvalo bu taqdir." "Yo'q, kelin, siz meni gapimni bo'lmay turing," dedi o'lim bobo. "Bilaman, endi bu gaplarning, pushaymonning hech qanday foydasi yo'q. Bu taqdirmi yoki boshqa narsami? Hammasiga o'zim sababchi bo'ldim." "Nima bo'lganda, amaki? Gapiringchi," dedi beixtiyor Dilnoza qiziqsinib. "Eh, qizim, men o'shanda nomardning ishini qildim. 3 qiz tug'ib berding. Menga o'g'il kerak deb bechora xotinimga ko'p azob berdim. Kaltaklardim hatto. U boyoqish esa qiz tug'ilishiga o'zi sababchiday, menga hech qanday e'tiroz bildirmasdi. Oxiri ularni tashlab Toshkentga ketib qoldim. Pulim, mol davlatim yetarli emasmi? O'sha yerdan hovli sotib oldim. O'zimni tijoratga urdim. Puldor og'aynilarim ko'magida Toshkentlik Sanobar ismli qizga uylandim. Mashina sotib oldim. Oradan 1.5 yilcha vaqt o'tgach, u menga o'g'lim Halimjonni tug'ib berdi. O'g'lim merosxo'rimning tug'ilishini orziqib kutganim uchun naq 1 hafta bayram qilganman." "Ha, Halimjonni ko'rganman," dedi Dilnoza. "Uylanib, bola chaqali bo'lib ketgandir-a? Koshki shunday bo'lsa edi." O'lim bobo birdan yelkalari silkinib yig'lab yubordi. Uning qandaydir nursiz ko'zlaridan oqayotgan ayanchli ko'z yoshlari har qanday tosh qalbni ham eritardi go'yo. Dilnoza qaynakasining ahvoliga qarab, ammasining ham ko'zida yosh aylanganini ko'rdi. O'lim bobo birozdan so'ng o'zini o'nglab oldi shekilli, istirobga to'lgan ezgin ovozda, "U yo'q, vafot etgan," deya oldi zo'rg'a. Dilnoza oppoq soqollari silkinib yig'layotgan boboga qarab, o'zining ham ko'ngli buzilib ketdi. "Uzr, amaki," dedi xijolat bo'lib. "Men bilmagandim." "Ha, qizim, o'g'limning umri qisqa ekanda, yoki men unga to'g'ri tarbiya bera olmadimmikin?" titroq ovozda gap boshladi o'lim bobo. "Aytganimdek, Toshkentda tijorat bilan shug'ullanardim. Vodiyga qatnab, otchopar, o'rikzor bozorlarga kiyim kechak, turli asl matolar keltirib berardim. Xotinim ham menga ko'maklashardi. Halimjon esa huquqshunoslik institutida o'qirdi. Biroz erkaroq, o'yin kulgini yaxshi ko'radigan yigit edi o'g'lim rahmatli. Onasi bilan men ko'pincha uyda bo'lmaganligimiz sababmi, u giyohvandlardan oshno orttirgan ekan." O'lim bobo biroz to'xtab xo'rsinib oldi. Paypaslab yonidagi piyolani olib choy xo'pladi da, gapida davom etdi. "Biz uning bu ishidan xabar topganimizda ancha kechga qolgan ekanmiz. Onasi bilan birga davolatdik, insofga chaqirdik. Bu ishingni tashla deb yalinib yolvordik. Afsuski foydasi bo'lmadi.
Hatto Halimjonni bog'lab qo'ygan paytlarimiz ham bo'ldi. Bir kuni u bog'lab qo'yilgan arqonlarini yechib, onasining tillalarini o'g'irlab uydan qochib ketibdi. Izlab hech qayerdan topa olmadik. 3 kundan keyin esa uning jonsiz jasadi topildi. Olim bobo shu so'zlarni aytarkan, barmoqlarining uchi bilan yana yosh to'lgan qaroqlarini artib oldi. O'ziga o'xshaydigan og'aynisi bilan me'yoridan oshirib, giyohvand modda qabul qilgan ekan. Olim boboning g'amgin hikoyasini yana Dinara kelin buzdi. U bug'i chiqib turgan xushbo'y sho'rvali kosalarni, to'g'ralgan pomidor va ko'katlarni dasturxonga qo'yib, hammaga yoqimli ishtaha tilagancha xonadan chiqib ketdi. Akamullo qo'ying, endi ko'p yig'lamang. Peshonada qaynakasiga taskin bergan bo'ldi hammasi. Qani ovqatga qarang. Ey kelinjon, qo'yavering. Hozir gapimni tugatay, keyin yerman. Qizim, eshityapsanmi meni? Dedi olim bobo. Ha, eshityapman, amaka gapiravering. Men ham keyinroq icharman, dedi Dilnoza. Tushlik vaqti bo'lganiga qaramay, eshitgan gaplaridan so'ng uning ishtahasi bo'g'ilgandi. Halimjonni tuproqqa qo'ygach, xotinim Sanobarning ruhiyatida o'zgarish paydo bo'ldi. Qancha davolatdim, befoyda bo'ldi. Xotinim bitta uyga kirib, Halimjonning suratiga soatlab tikilib indamay o'tirar. Umuman ovqat yemasdi. Xullas, o'g'lining o'limiga chidolmasdan 6 oyga qolmay u ham meni tashlab ketdi. Olim boboning kipriklariga yana yosh tomchilari ilindi. Amakijon bo'ldi. O'zingizni ko'p qiynamang, dedi ko'ngli butunlay vayron bo'lgan Dilnoza yig'lagisi kelib. Hayotning shunaqa sinovlari ham bo'larkanda. Qizim, sen endi bu yog'ini eshit. Xotinimning o'limidan keyin o'zim ham telbaday bo'lib qoldim. Bir og'aynim o'g'il uylantiradigan bo'lib, meni to'yga taklif qildi. O'sha to'yga borib bo'kkancha ichdim va mast holatda mashinamni minib to'yxonadan chiqib ketdim. Ruhim shu qadar tushkun ediki, o'lgim kelayotgandi. Shu maqsadda mashinamni katta tezlikda haydab, simyog'ochga etib urdim. Qanchalik o'lishni xohlamay, ming afsuski tirik qoldim. Faqat ko'zlarim ojiz bo'lib qoldi. Kasalxonada o'zimga keldim. Xuddi o'sha paytda bilasanmi, kim yodimga tushdi? Dedi titroq ovozda olim bobo. Yo'q, dedi Dilnoza ohista. Buxoroda qolib ketgan qizlarimni esladim. Axir men butunlay yolg'iz emasman. Qizlarim, yana bitta oilam bor-ku deb o'zimni o'tdim. Kasalxonadan chiqqach, bir amallab hovlimni sotdim-da, Buxoroga qarab uchdim. Ammo ming afsuski, qizlarim meni umuman qabul qilishmadi. O'zing o'ylab ko'r, qariyb 30 yil mobaynida yo'qolib ketgan odam birdan paydo bo'lib men otangman deb tursa, eng yomoni ular men bergan pul va sovg'alarimga qiyo boqishmadi. Olim boboning ovozida o'kinch, pushaymonlik sezildi. Keyin eshitsam, ularni tashlab ketganimdan keyin xotinim tikuvchilik, zardo'zlik qilib, shu hunarlarining orqasidan qizlarimni oyoqqa qo'ygan ekan. Qizlarim Anora, Sevara, Sarvaralar oliy ma'lumot olishibdi. Kattasi o'zimday hisobchi bo'libdi. Qolgan ikkisi esa o'qituvchilik kasbini egallashibdi. Onalari ularni hech kimdan kam qilmay turmushga ham beribdi. Ammo o'zi bundan bir yil oldin yurak xurujidan vafot etibdi. Anora meni ko'rganida, "Iye, siz tirikmisiz? Onam sizni 20 yilcha avval vafot etgan degandilar-ku," dedi hayron bo'lganicha. Anora-yu ikki singlisi ham meni olib ketishni, ular bilan birga yashashimni xohlashmadi. To'g'ri-da, qizlarini hech qachon eslamagan menday otaning ularga nima keragi bor? Ahvolimni ko'rgan jiyanlarim, ukam Orifjonning o'g'illari esa meni o'z qaramog'lariga olishdi. Amakki, ko'p siqilmang. Endi o'tmishni eslab, o'zingizni qiynashingizni hech qanday foydasi yo'q, dedi Dilnoza. Rosti, men qizlaringiz borligi haqida bilmas ekanman. Xohlasangiz ular bilan uchrashib gaplashib ko'raman. Qizim, bu umuman shart emas, dedi olim bobo.
Allohga shukr, mana qarovsiz qolib ketmadim. Dinaraxon kelin iymonli ayollardan ekan. Vaqtida ovqatimni beradi, kirchirimni yuvadi. Iloho baraka topsin. Jiyanlarim har kun xonamga kirib hol ahvol so'rashadi. Dori darmonlarimni yetkazib turishibdi. Qizlarimga kelsak, ulardan biron narsa talab qilishga haqqim yo'q deb o'ylayman. Chunki ularga mehr bera olmadim. Eng kerak paytlarida yonlarida bo'la olmadim. Mehr bera olmaganingdan keyin talab qilishga ham haqqing yo'q ekan. Qizlarimning nomiga omonat kassada hisob raqami ochtirib, sotilgan hovlining pulini qo'ydim. Biror hojatlarga ishlatishar bir kun. O'zimning nafaqamni esa Dinara qizimga beraman. Bolalari yo'l ro'zg'oridan ortib menga qarab turibdi. Otasiga rahmat. Akamullo, sizni hamma jiyanlaringiz yaxshi ko'rishadi, dedi ammo mungli ovozda. Odamzod o'z taqdirini bilmas ekanda, ko'p siqilavermang, bo'lmasa yana kasal bo'lib qolasiz. Dilnoza hozirgina eshitgan hikoyasi ta'sirida mutaassir bo'lib o'tirarkan, olim boboning ovozi uni yana voqelikka qaytardi. Qizim, men haqimda gazetada yozishingni istardim. Zora mening xatolarim kimlar uchundir saboq bo'lsa, kimningdir oilasini tiklash uchun yordam bersa. Bolalarini tashlab ketadigan otalar nima qilishayotganini yaxshilab o'ylab ko'rsa. Mayli, amaki, yozishga harakat qilib ko'raman, dedi Dilnoza. Faqat siz siqilmang. Ehtimol qizlaringizga insof kirib qola. U olim boboga nimadir deb tasalli berishga urinsa-da, shunday bo'lishiga o'zi ishonmasdi. Dilnoza ammasining uydan qaytarkan, tushkun kayfiyatdan chiqish maqsadida do'konlarni aylanib, nimalardir xarid qilgan bo'ldi. Inson taqdirining bunchalik murakkabligini o'ylab, ich-ichidan olim boboning abgor ahvolga achindi. So'nggi pushaymon o'zingga dushman deydilar. Tavba, endi olim bobo qancha pushaymon yesalar ham o'tmishni ortga qaytarib bo'lmaydi. Avval o'g'illari, keyin yanganing vafot etishi, o'zlarining esa bunday og'ir ahvolga tushib qolishlari qanchalik yomon. Insonning yaqin odamlaridan ajralishidan ko'ra katta fojia bo'lmasa kerak. Shu o'y xayollar bilan kelayotgan Dilnozaning birdan qo'l telefoni chaqirib qoldi. Qarasa ammasi qo'ng'iroq qilyapti. Iye, hozirgina uylaridan keldim-ku. Tinchlikmikan ish qilib, deb o'ylagancha telefonning yashil tugmachasini bosdi. Dilnozjon qizim, yaxshi bordingmi? Dedi hayajonli ovozda ammasi. Sen ketganingdan keyin nimalar bo'lganini aytsam hayron qolasan. Nima bo'ldi, ammajon? Tinchlikmi? Dedi-yu Dilnozaning xayolidan olim boboga biror nima bo'libdimikin degan o'y o'tdi. Seni kuzatib uyga kirayotsam, darvozaning yoniga taksi kelib to'xtadi. Qarasam Anora eri bilan kelgan ekan. Dadamni olib ketaman, o'zim qarayman. Onam tushunga kirib shuni tayinladilar. Avvaliga shunchaki tushda deb e'tibor bermadim, lekin 3 bora shu tushni ko'rdim, deb yig'lab yubordi. Nima deyishimni ham bilmay qoldim. Xullas, qaynakamni qizlari olib ketdi, dedi ammasi. Qanday yaxshi bo'lib olib ketgan bo'lsalar, degancha Dilnoza quvonib ketdi. Olim bobo rosa xursand bo'lgandirlar, ha? Asta aytasanmi qizim? Meni kechirdingmi ya, bolam? Deb rosa yig'ladilar. Ota bolalarning ahvoliga qarab, kelin bilan biz ham ko'z yosh to'kibmiz. Xudoga shukr. Yarashib olishdi. Dilnoza ammasi bilan xayrlasharkan, birdan ruhi yengil tortganini his qildi. Olim bobo bilan gaplashganidan beri yuragini bosib turgan tosh qayergadir yo'qolganday tuyuldi-da, ildam qadamlar bilan uyga yo'l oldi. Olim boboning shodon qiyofasini o'zicha tasavvur qilarkan jilmayib qo'ydi.